assalomu alaykum hammaga kanalimga xush kelibsizlar bugun plombir tortini tayyorlab ko'rsatmoqchiman judayam mazali yumshoqqina chiqadi biskvitsiz duxovkasiz tayyorlaymiz buning uchun birinchi bo'lib kremini tayyorlab olamiz quruq idishimizga 150 ellik milligramm shakar solib ikki dona tuxumcha qilib va kraxmal ham qo'shamiz men kartoshkani kraxmalini qo'shyapman 2 osh qoshiqda xohlagan kraxmalinglarni qo'shishinglar mumkin endi esa 1 choy qoshiqda valilin soib oldim va yaxshilab massani aralashtirib olamiz smetana ishlatyapman yigirma foizli smetana mendi 500 g ishlatdim 15 besh o'n smetanalar ham bo'ladi massamizni yaxshilab aralashtirib olamiz gazga o'rta olovga qaynatish e, uchun qo'yamiz quyuq kasha holatiga kelguncha qaynashi kerak o'rta olovda 3-4 minut qaynatib olamiz mana shunaqa bo'lib quyulganda olamiz va ustini yopib холодильникka qo'yib turamiz endi esa kroshka tayyorlaboamiz buning uchun 400 g un ishlatdim jami menda 700 g un ketdi boshlanishiga 400 g un solib 4 osh qoshiq shakar solib 150 g ellik gramm soldim mana shunaqa qilib maslani ham ozgina ozgina kesib maydalab olamiz muzxonaga solib kutsanglar muzxonaga solib muzlatib turib qirg'ishdan chiqazishinglar ham mumkin men mana shunaqa qilib qo'lda to'rg'ab oldim shunaqa kroshka holatiga keladi mana hozir ko'rsataman qo'limda ham yopishib qolmasligi kerak kroshkalarimiz bir biriga yaxshilab aralashtirib olamiz mana shunaqa qilganinglarda mana shunaqa tarqalishi kerak kroshkamiz birlashib ketmasligi kerak endi esa gazda buni ham 15-20 minut qizarguncha qovurib olamiz ozgina qizil rangga kirguncha qovurib chiqamiz mana tayyor bo'ldi meni kroshkalarim endi sovutish uchun olib qo'yaman va qolib tayyorlab olamiz Qolibni chekkasiga men stretch qoplab oldim salafan ham bo'laveradi eng tagiga kroshkani qo'yib bir <laughs> tekista qilib yoyib <laughs> olamiz kremni olib kremni ham juda ehtiyotkorlik <laughs> <laughs> bilan tarqatishimiz kerak chunki kroshka bilan krem aralashib ketishi mumkin mana shunday qilib bir <laughs> tekista qilib yoyib <laughs> oldim yana ustidan kroshkani qo'yib olamiz judayam ehtiyot bo'linglar kroshka bilan krem aralashib ketmasin yana krem qo'yib kremni ham astalik bilan sekin sekin tortib yoyib olyapman vale mana shunday qilib yoyib chiqdim oxirisiga kremni qo'yib olamiz yana mana shunday qilib endi esa xолоdилnikka ke men kechasi tayyorladim ertalabgacha turdi xoladilниkda endi esa ertalab mana olib ko'rsataman qanaqa chiqqanligini qolipdan ajratib olamiz Juda ham oson ajraydi va plitka shokoladni men ustiga qirg'ishdan chiqazib sepib oldim mana ko'rib turibsizlar qanaqa chiroyli chiqqanini juda judayam ishtahali juda judayam mayin yumshoq chiqadi mana hozir kesib ko'rsataman juda judayam yumshoq juda judayam mazali chiqadi tayyorlab ko'ringlar sizlar hamog'izda eriydigan tort bo'ladi kanalimga obuna bo'lib like bosishni unutmanglar kelgusi videolarimda ko'rishguncha omon bo'linglar ketkazgan vaqtinglar uchun rozi bo'linglar